Uydan chiqmagan holda ish haqi va ish staji haqida arxiv ma'lumot nomasini olish tartibini bilasizmi? Buning uchun my.gov.uz sayti yoki ilovasi orqali foydalanuvchining shaxsiy kabinetiga kiriladi. U yerdan barcha xizmatlar bo'limiga o'tilib, qidiruv oynasiga xizmat turi yoziladi va unga kirib, birinchi qadam amalga oshiriladi. Ilk qadamda ko'rsatib qo'yilgan xizmat turlaridan birini tanlash orqali keyingi qadamga o'tiladi. Eslatma: hurmatli fuqarolar, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2020 yil 19 avgustdagi 495 sonli qaroriga muvofiq ish haqi va ish stajini tasdiqlash to'g'risidagi arxiv ma'lumotnomasi 2004 yildan oshmagan davr uchun taqdim etiladi. Bu bosqichda sizning shaxsiy kabinetingizda aks etgan ma'lumotlar avtomat ravishda to'ldiriladi. Bu yerda ayrim bo'sh qatorlarni, ya'ni doimiy yashash manzili, jismoniy shaxsning elektron pochtasi, hudud va tuman kabi ma'lumotlarni to'ldirasiz. Shu bilan keyingi qadamga o'tiladi. So'nggi bosqichda ariza berayotgan shaxs faoliyat yuritgan tashkilotlar ro'yxati bo'limidan tashkilotni qo'shish orqali ma'lumotlar kiritiladi. Bunda avval faoliyat yuritgan tashkilotingiz haqida ko'rsatilgan barcha so'rovlarni to'ldirishingiz kerak. Barcha ma'lumotlar to'ldirilganidan so'ng saqlash tugmasi bosilib, ariza tayyor holatga keltiriladi. Ma'lumotlarning to'g'riligiga ishonch hosil qilingach, yuborish tugmasi bosilib, ariza topshirish jarayoni yakunlanadi. Vakolatli organ ma'lumotnomani rasmiylashtiradi hamda arizachiga yagona interaktiv davlat xizmatlari, ya'ni my.gov.uz portali orqali elektron shaklda yuboradi.